Xayrli oqshom, Navoiy! Kayfiyatlar zo'rmi? Ishonch o'z mijozlarini xushnud etish uchun to'laqonli tayyorgarlik ko'rgan va hozir siz ham bunga guvohlik qilishingiz mumkin bo'ladi. Qani, Navoiy! Tomoshabinlarimizni orasidan bir qancha insonlar bugun zo'r sovg'alar bilan uylariga qaytishadi. Siz smartfonlarni eng arzon narxlarda faqat Ishonchdan xarid qilishingiz mumkin. Demak, kutib oling, Hamdam Sobirov! Raqsi, raqsi, mohikani raqsi, raqsi bilan yondirdi yomon ekan raqsi. Bugun siz Ishonchdan iPhone Air 17 smartfonini qo'lga Ishonch, hayotni hozirdan boshlang.